Va Akmal akam keldi mana, okalar. Akmal aka, bu Matizmi, Sparkmi bu? Ha, oka. Bu Nima bu? bu Gentra bu, qora Gentra. Voy jonivor. Mana buni tomosha qilingda. Assalomu alaykum. Sayroq Ubaydullo ishqibozlari, mana qadrdonimiz bo'lgan Ubaydulla aka keldi. Ubaydulla aka yaxshi niyat qilib mana Makiyoni oldi, Makiyon. Makiyonni zo'rini beryaptilar. Xudo xohlasa Chempionni toza. chiqarganini. Mana kallalari ham, mana hamma narsasi kelishgan mana. Buni tozaligi ko'proq mana shu oyog'idan ham bilinadi mana. Ubaydulla aka mana shu oyoqlari, panjalari bor-u. Katta katta bo'ladi mana, ko'ryapsizmi? E, baraka toping, rahmat Xudo aka. xohlasa. Saidalo ukam ham bergan edi, padarga qilgan edi, ani sayraydigan edi, ani. Sariydi. Endi ikkovini qo'shib turib, ajoyib Endi narsalar o'zi chiqadi. o'rtada yetkazib, buni jup qilib qo'yamiz. Ha, Ana jup o'shanga qo'yamiz. va'dalariga mana To'g'ri, javob to'g'ri. beryaptilar ana okam. Inshaalloh, Zo'ridan yaxshi berildi. Ichida Zo'rlari modalarning chiqsin. ichida eng zo'r, eng kattasini berdilar. Zo'rlari chiqsin. Xudo Ha, xohlasa. rahmat aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Bizdan ham chempionlar chiqsin.